Bugungi obzorimizda drag racingga qatnashadigan Audi TT RS naqd 450 ta otkichi. Kapot ostida 2.5 litrli turbina bilan jihozlangan dvigatel mavjud. O'zi stok holatida 360 ta otkichi bo'ladi, lekin ushbu avtomobilimiz poygaga chiqadi, shuni hisobiga stage 1 qilingan va hozirda avtomobilimizda 450 ta otkichi bor va shu otkichi bilan 0 dan 100 gacha atigi 308 soniyada qo'zg'olishi mumkin. 308 soniyada 100 ga chiqadi. Ajoyib. Avtomobilimiz 19-inch razmerdagi diskka bilan jihozlangan va 300 ga chiqadigan avtomobilimizni to'xtatib bera oladigan darajada tormozli sistemalar ham mavjud va avtomobilimiz yon tomondan ko'rinishi xuddi shu holatda ko'rib turganlaringdek, avtomobilimiz ikkita eshiklik va xuddi shunaqangi kuzovda nima deb ataladi, sizlar izohlarda albatta yozib ketinglar. Orqada birinchi ko'zga ko'rinadigan narsa bu kattagina spoiler, buni bilasizlar, katta tezlikka chiqqanda avtomobilimizni bosib turadi. O'zi avtomobilda haydab ko'rib shuni tushundimki, podveska qattiq, o'zi sportivniy mashinalarda shunaqa bo'ladi, avtomobil ishtiyoqmandlari tushunishadi. Yana orqada ko'zga ko'rinadigan narsa ikkita kattagina glyushetr, bagajimiz ochilish yoki salondan yoki pultdan bo'ladi, bu joydan ochib bo'lmaydi va ochib ko'ramiz va ko'rib turganingizdek orqa laboy bilan birgalikda ochiladi va keng bagajni ham ko'rib turibsizlar. Endi esa eng qiziq joyi avtomobilimizni saloniga o'tib minib ko'ramiz. Kalit xuddi shu holatda bo'ladigan, kelinglar avtomobilimizni yurgizib ko'ramiz. Ovozini eshitinglar. Buni qaranglar. Demak, birinchi ko'zga ko'rinadigan narsa rulimiz, lekin bu menimcha qo'yilgan, chunki 2012-yilda bunaqa rul bo'lmagan menimcha va spidometrni ko'rib turibsizlar, maksimal tezligi 310 km/soatni ko'rsatmoqda va sifrovoy emas, ya'ni o'rtada displey bor va ikkala chekkasida odatiy spidometr. Demak, bu joyda esa 6 pog'onali avtomat korobkani ko'rishimiz mumkin bo'ladi va qo'l tormozimiz xuddi shu holatda, ya'ni sportivli avtomobillarga xos bo'lgan. Demak, avarinka, protiva buksovka va sport rejimlarida ovozi o'zgarar ekan. Demak, konditsionerni sozlashimiz mumkin. O'zida displeyi bor. Bundan tashqari deflektorlarni ko'rib turibsizlar. Menga eng yoqqan tomoni mana bu torpedamiz materiali juda ham yumshoq ekan, ya'ni sifatli materialdan, ya'ni plastikdan ishlangan. Xo'sh, yana sidinalarni gapiradigan bo'lsam, sizni quchoqlab turadigan va hammasi elektron boshqaruvga ega bo'lgan sidinalarimizni ko'rishimiz mumkin TT RS yozuvlari bilan va orqada ham o'rindiq bor, lekin u tor. O'zi ushbu avtomobilimiz asosan 2 kishiga mo'ljallangan, chunki orqada hozir joy juda ham tor bo'lib qolgan. Endi kelinglar, gapni cho'zib o'tirmasdan avtomobilimizni bitta mazza qilib bosib ko'ramiz. Ushbu avtomobilda birinchi marta haydab ko'rayotgan inson sal qiynalar ekan, chunki podveska juda ham past. Endi bitta haydab D'ga olamiz va bitta bosib ko'ramiz. Mati operator buni bitta rasxodini ko'rsataylik. Buni qaranglar, 30 tadan oshiq. Ha, endi bunga yarashadi-da. 1.5 litrli Gentra ham 15 ta ichganda 450 ta otkichga ega bo'lgan avtomobilimiz 30 ta ichishi tabiiy. Yana ham 95 qo'ydim. O'zi 100 da yurar ekan. Xullas, video yoqqan bo'lsa bitta klass bosib qo'yasizlar, hammamizga nasib qilsin.